Gerçat ijtimoiy tarmoqlarda tez-tez bo'lmasa-da, vaqti-vaqti bilan eşek go'shti bilan bog'liq mojarolar hech kutilmaganda kunning bosh mavzusiga aylanib qoladi. Hech bo'lmaganda eşeklar qabristoni. Eşek suyaklari Qoraqalpog'iston Respublikasining To'rtko'l tumanida ham topildi. Albatta, bu fojia yoki katta jinoyat emas, ammo aholini tashvishga solgan holat ushbu go'sht mahsulotlari umumiy ovqatlanish maskanlariga tarqatilgan degan xabarning tarqalishida. Hududiy muxbirimiz Zafarbek Artiq Bayev ushbu holatga aniqlik kiritishga harakat qildi. Qaysidir bir stolovoy. Shunday bir yerda ishlab o'tiribdi. 1 2 3 4 5 6 7. Tasvirlardagi holat To'rtko'l tumanining xalq tilida O'zbekiston kolxozi deb atalgan hududida aniqlangan. Video muallifining so'zlariga ko'ra, eshak go'shtlari oshxona yoki kafelarga tarqatilgan bo'lishi mumkin. Tasvirlardan shu anglashiladiki, manzilda qariyb 10 ga yaqin eshak suyaklari topilgan. Sotsial tarmoqlarda tarqalgan eshak go'shti soyib tashlab ketuv holatlari bo'yicha To'rtko'l rayoni ichki ishlar bo'limi xizmatkorlari, veterinariya shaxsiyatlari rivojlantiruv komiteti xizmatkorlari bo'limlari, sanitariya epidemiologik tinchlik ham jamiyat salomatligi bo'limlari menen birgalikda sol yerning o'zinda so'rastiruv jumslari olib bordi. So'rastiruv jumslari davomida sol aymoqda yasalishi B.E. ismli shaxs islaganligi ham bu eshak go'shti soni 8 bas ekanligi aniqlandi. Mazkur holatda eshaklar qassobining maqsadi nima ekanligini bilmadik-ku, ammo endi unga qonunda jazo muqarrar. Bu jarayon bo'yicha aymoqlik profilaktika inspektori tomonidan materiallar to'planib, To'rtko'l rayoni jinoyat ishlari bo'yicha sudida bu jarayon bo'yicha qaralib chiqdi. Ham Buxoroga 15 sutka hakimchilik qamoq sharasi hamda tiyisli statyalar hakimchilik javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tiyisli statyalari bo'yicha jarimaga tortildi. Qandaydir foydani ko'zlab, mana shunday holatlarni sodir etayotganlarga aytaramiz, xaridorlar orasida o'z yaqinlaringiz ham bo'lishi mumkin. Xohlar edikki, o'zingizga ravo ko'rmaganni o'zgalarga ham ravo ko'rmang. Zafarbek Artiqbayev, Miras Davletbayev ovozi informatsion dasturi uchun Qoraqalpog'iston Respublikasidan.